Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz, aziz vatandoshlarimiz. Mana mart oyida ketma-ket bayramlarimiz bayramlarga ulanmoqda. 8-mart, 21-mart, Navruz bayramlari va bugun hazil kuni. To'g'rimi Bahodir? Hammalarga omad tilab qolaman. Sog'-salomat bo'linglar. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bugun mana shu kanalda o'z hissamizni qo'shib ozgina ijod qilayotganimizdan juda ham xursandmiz. Marhamat. İkna dost toqqa chiqibdi-da. Aha. Bittasi tushib ketibdi. Tushib ketgan do'stiga ikkinchisi shoshib qolib, "Ey, yaxshimisan?" debdi. Keyin pastda "Yaxshi!" degan ovoz chiqdi. Aha. "Oyoq qo'ling butunmi?" "Butun." "Bo'lmasa chiq tepaga, hali yetib olganim yo'q" degan ekan. Mana biz bugun Relisans TV kanaliga ustozimiz bilan birgalikda yetib keldik, xudo xolasa. Barcha aziz ustozlarimizni, hamkasblarimizni, hamkasblarimizni bugungi kun bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Xursandmiz. Albatta bugungi mana hozir mehmonlarimiz ajoyib qazil bilan Bahodir boshladilar. Qolaversa Barnopa, avvalo xush kelibsizlar, sizlarni xush ko'rdik. Xush bo'ling, xush bo'ling. Bugungi Salom Show loyihamizni mavzusi hazil kuniga bag'ishlanadi. 1-aprelda qanday voqealar sizlarni esingizda, qalbingizda, xotiringizda mudom saqlanib kelmoqda va bo'lgan. Va mana shu savol bilan sizlarga yuzlaramiz. Barnopa, sizning hayotingizdagi mana shu 1-aprelda bo'lgan siz qilgan hazildir yoki sizga qilingan hazil? Bugun ertalab tong sahar 6-dan hazil qilishdi. Biz administratorimiz, biz yoshlar kanaliga bordik-da ertalab. Shunaqa jonli efirga bordik. Yo'lda ketayotganimda ano mama obrazida edim. Bozorgil mama obrazim bor-ku. Ha, aptan qirsin kiyov deb urishib yuraman Bahodir kiyovim rolini o'ynaydi. O'sha obrazida edim. Voy dedi. Ro'molinga qora tegibdi-yu, boshqasini taqmabsan dedi. Voy, yo'g'i bu jonli efir dedim. Shunday oynaga qarasam hech qanaqa qora dog'i yo'q ekan. Ertalabdan hazil bo'ldi. Mana shunaqa hazillarni kutib oldik. Ertalabdagi kayfiyatlar juda ham a'lo bo'ldi. Hattoki biz mana yoshlar kanaliga kirishimizda mana proxodnoyda turishadi navbatchi bolalar. O'shalar ham hazil qildi bugun. Tongi dastur qaysi nimada bo'lyapti? Xonada desak, bu yoqqa yurg'izishdi, bu yoqqa yurg'izishdi, bu yoqqa yurdik, yoqqa bir 10 minutcha yurdik-da. Keyin efir o'tib ketdi deman. Yo'q, o'tib ketmagan. Keyin uka dedim, to'g'risini ayting, hazil qilyapsiz desam, yo'q, yo'q, opa hazil qilayotganim yo'q deb o'zi ko'zi kulib turibdi-da. Ana shunaqa hazillarga bugun duch keldik. Ha, o'tgan yilgini eslasam jahlim chiqadi. Sizni tumshig'ingizga urgim keladi, kuyov. O'tgan yili bu meni boplagan. Ustoz dedi, zo'r reklama oldim, yaxshi narxga dedi. Xursand bo'lib ketdim. Qayerda desam Quyliqda dedi. Bo'ldi dedim, nimada bo'lishi kerak? Ana Bozorgul momo obrazda bo'lishingiz kerak. Alfiyada emasmi desam, yo'q dedi. Ha, endi qoshlarni bo'yab, kiyimlarni kiyib nima ham bo'ldi? Mashinamiz sal pand berib qolgandan keyin yana qoshlarimni artib, o'zimni kiyimimni kiyib, taksi to'xtatishga majbur bo'ldim. Taksi to'xtatganimdan keyin endi ozgina kech qoldim-da, Bahodir dedim, ozgina kech qolyapman, mashinamiz ozgina pand berib qoldi. Taksida ketyapman, yarim soat 45 minut kech boraman, kech boraman. Qayta-qayta aytayapman-da. Shunaqa xavotirda endi bu bechora mayli mayli kelavering ustoz, kutib turamiz. Uyog'ini o'zing aytgin nima bo'lganini keyin. Men o'zi ustozga hazillashmoqchi bo'ldim. Ustoz dedim, Qo'yliq tarafdan syomka oldik. Reklama. O'sha yerga boring. Birgalikda reklamada tushamiz dedim. Keyin esimdan chiqib ketdi. 1-aprel deb aytmoqchi edim, esimdan chiqib ketdi. Keyin oradan 1,5 soat o'tib ustoz telefon qilyapti. Bahodir, men yo'lda edim, mashinamiz buzilib qoldi. Hozir taksida boryapman desa, ichimda bir narsa o'tib ketdi-ku. Yuzim oppoq bo'ldi. Endi nima qilishdi, nima deyishdi bilmasdim. Kelavering ustoz, kelavering dedi, nashrda telefon o'chirib, ismingizni yozdim, gapira olmadim. Ustoz, 1-aprelga hazil kuniga hazillashgandim, meni ming bor kechiring deb yozib yubordim. Keyin telefonni o'chirdim. Shunaqa ismingizda kelyapti, telefon o'chirib qo'ydim. Ha, keyin qarang, oxirini aytmading-ku. Bu endi uzr, uzrcha ustoz, uzr, uzr deyapti. Keyin men ham javob yozdim. Xavotiraman, men uyda o'tiribman, hech qayerga chiqqanim ham yo'q edim dedim. Ha, sababi buni hazil qilganini sezdim men.
Çünkü ertalab gaplashganmiz, yarım saat oldin, hech narsa yo'q edi, yugurib, voy, shunaqa reklama chiqib qoldi deb. Reklama yarım soatda chiqdi. Bunaqa narsalar oldindan baribir rejalashtiriladi, chunki sizning vaqtingizga qarab aytiladi, to'g'rimi? 3-4 kun kerak bo'lsa, bir 10 kun oldin qancha narx navo hammasi kelmishlar. Bu yerda barnopamga alam qilgan narsani yaxshi narxga oldim degan narsa hazillik yozgina alam qilgan bo'lishi mumkin. Ana o'sha joyi. Ana o'sha joyi, ana o'sha joyi. Yaxshi narx bilan bekor hazil qilding degan. Bittasi onaxon doktorga boribdi. Bolam meni yuragimni tekshirib qo'ydi, doktor ham yuraklarni tekshirib, voy onaxon, yuragingiz juda ham silab yuryapti. Qayerda turasiz? Orqadagi domda turaman bolam. Zinada chiqasizmi? Ha, zinada 5-chi etajda turaman. Sizga umuman zina mumkin emas. Bugundan boshlab zinada chiqmang. Hozir men sizga dorilar yozib beraman. Umuman zinada chiqmang. Bir oydan keyin kelasiz. Bir oydan keyin kelsa onaxonning yuragi 18 yoshar qizlarning yuragi deb o'ratganmish. Ana onaxon, ana muolaja ta'sir qildi onajon. Endi zinada chiqsam bo'ladimi, bolam? Bo'ladi, bo'ladi, chiqavering endi. Xudoga shukr, har kuni shoxma-shox tomma-tom chiqardim. Salomat bo'ling, juda ham bir bizni ko'rsatuvimizga yaxshi bir kayfiyatni ko'tarib kayfiyatni ulashdinglar. Buning uchun sizlarga kattakon rahmat aytamiz. Va biz sizlar uchun albatta bizni mana homiyimiz, mana Chortoq suvlarini juda ham yaxshi bilasizlar. To'g'ri aytdim. Shuning uchun mana sizlarga juda ham shifobaxsh. Ha, marhamat qilasiz. Tabiiy suvlar. Ana kiyov, boraylik desam, erinib chotibdingiz. Ko'rdingizmi mana? Yo'q, ko'rdim. Suvlik bor. Barakali deb qo'ydi. Voy Rashid, shuning uchun qayanga boramiz deb oldimga tushib kelgan. Tushundingmi, zaraza? Rahmat. Yozib bo'lsin. Bahodir, Barnopa, tashrifingizdan juda ham xursandmiz. Keyingi sonlarimizga ham taklif qilamiz va mana shunaqa tashrif buyurib bizni ko'rsatuvimizni kayfiyatiga kayfiyat ulashib ketishingizga biz yana umidvormiz. Rahmat azizlar. Renesans kanaliga omad. Men juda ham xursand bo'ldim. Muomala madaniyatlari hammasi chiroyli. Xudo xolisa tez-tez kelib turamiz. Zo'r. Yaxshi ko'z deymiz. Rahmat. Biz sizlarni yana kutamiz. Rahmat. Rahmatga salomat bo'linglar. Rahmat. Endi qaytib birlikmi? Bo'ldimi? Demoq, demoq qaytinglar. Mana meniki. Aytib qo'y. Mikrofonni qo'ying endi, mikrofon. Yo, buni qo'liga tushgan narsa qaytib kelmaydi. Rahmat. Salomat bo'linglar. Yaxshi yetib olinglar. Sog' bo'linglar. Gap so'z